farzandga hammasini aytish kerak. Misol uchun 6 oylik bolani tepasida ota-ona urushib qoldi deylik-da. Bo'ldi, siz yig'laysiz, dodiysiz, uni yomonlaysiz, so'kasiz kerak bo'lsa, u ishtadi. Bola ishlayapti. Siz o'shani tushuntirishingiz kerak-da. Ya'ni-da urushib qoldik hozir dadang bilan ota-onalar o'rtasida shunaqalarsa vaziyatlar bo'lib turadi. Ota-onalar o'rtasida shunaqangi kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Biz hozir bu urushdik degani san dadang bilan man bir-birimizni yomon ko'ramiz degani emas. Biz unaqangi urushganimiz bu faqatgina munosabatlar to'g'irlash uchun edi. Biz keyingi etapga o'tyapmiz. Ya'ni munosabatlarda shunaqa gaplashilinadi ba'zida. Ota-onalar shunaqa ba'zida bir-biri bilan shunaqa gaplashib turadi. Ba'zida ona xafa bo'lib qolishi mumkin, ota ham xafa bo'lib qolishi mumkin. Bu normal holat. Ya'ni bu bizni oilamizni bitta traditsiyasi deb tushuntirish kerak. Farzand onasi yoki otasiga nafrati uyg'onib qolmasligi uchun. Ya'ni ona bilan ota farzand uchun eng katta qahramon. Ular katta kuch. Ona bir tomonida, ota bir tomonida. Bola tug'ilgandan keyin eng katta kuch bu ota-ona turadi. Ota-onani har bitta ko'zi, qarashi, gapirishi, turishi, o'ylashi hammasi farzandga kuch beradi. Farzandni o'ldirib tashlaydigan ham ota-ona. Farzandni butunlay yuksaltirib yuboradigan, ochib tashlaydigan, butun qirralarini namoyon qilib tashlaydigan ham bu ota-ona hisoblanadi.